Assalomu alaykum, Moskvada yurgan, musofirda yurgan akalar, ukalar. Moskva Sankt Peterburg, Sankt Peterburg Moskva taksi xizmati. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Taksi xizmatlarimiz платный дорога bilan amalga oshiriladi. Hozir Moskva shahardamiz, mana klientga ketyapmiz. Kimga taksi kerak bo'lsa, manzildan manzilgacha M11 платный дорога bilan, pulli yo'l bilan ketamiz. Dokumenti yo'qlarni bemalol murojaat qilsanglar bo'laveradi. Manzilinglardan olib, manzilinglarga tashlaymiz, xudo xohlasa. Pullari kelishilgan holatda, akalar, opalar, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 8 968 773 02 02. Manzildan manzilgacha bemalol murojaat qilaveringlar, akalar, opalar. Без посредник. Водитель o'zimizmiz, xudo xohlasa. Behijolat telefon qilaverasizlar. Mashinalarimiz komfort, xudo xohlasa. Chiroyli qilib olib borib, olib kelib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon qilaverasizlar.